Assalomu alaykum aziz do'stlar. Assalomu alaykum bizni kuzatgan kuzatuvchilarimiz. Yana bir yerdagi baxtli xonadonga surpriz loyihasi ijodkorlari yetib kelishdi albatta. Bir musofir onaning albatta farzandini bugungi shukrona kunlar bilan tabriklash albatta. Surpriz loyihasi yigitlariga nasib qilganidan boshimiz osmonga yetdi. Har biringizni xonadoningizda mana shunaqangi yaxshi kunlar bo'lsin. Ilohim Jamshidbekni bugun kechamiz albatta qiroli tug'ilgan kunning egasi albatta Jamshidbekni umrlari uzoq bo'lsin. O'zbekistonimizga albatta hissasi tegadigan chempion yigit bo'lsin. Onasi o'ylagandek farzand bo'lsin. Bobojon buvijonlar albatta Jamshidbekni baxtiga sog' bo'lsin. Onasi albatta Esalomon Jamshidbekni bag'riga Esalomon O'zbekistonga albatta yetib kelsinlar. Umrlari uzoq bo'lsin. Har doim mana shu xonadonlarda yaxshi kunlar bo'lsin. Jamshidbekni ilohim katta to'ylarda, nikoh to'ylarida har doim kelib albatta xizmatlarini qilish bizga nasib qilsin. O'zingizni ehtiyot qiling. Musofir yurtlarda yurgan jamiki onajonlarimiz, opajonlarimiz, akajonlarimiz o'zingizni ehtiyot qilib, Esalomon oilangizni baxtiga yetib keling. Sizlar uchun har doimgidek surpriz loyihasi yigitlari xizmatda. Yaratgandan seni tilab tilab oldim. Isming kabi bo'l unutib inson o'g'lim. Isming kabi bo'l unutib inson o'g'lim. Qo'ysan dumbog'im bolam, mani toy chog'im bolam. Qayga borsam dumbog'im birga yashar doim. Arslanım, seni ben getkva kılgen Kudayım. Hay sen dumbağım balım, beni tay çağım balım. Hay sen dumbağım balım, beni tay çağım balım. Hayge borsam dumulu bir geçer dayım. Tay çağım balım, dumbağım balım. Senle güzel dur, ben ge bu alem. Oğlum oğlanım, ben arslanım, seni ben yetfa kılgen Kudayım. Dil yeylesin kuana kutluk gün get uyana. Bugün şadiyana tuğul yer gün mübarek. Dil yeylesin kuana kutluk gün get uyana. Bugün şadiyana tuğul yer gün mübarek. Mübarek, mübarek tuğul yer gün mübarek. Yavru alın bugün tuğul yer gün mübarek. Mübarek, mübarek tuğul yer gün mübarek. Davra olin bugun tug'ilgan kun muborak. Davra olin bugun tug'ilgan kun muborak. Yashilar, yashilar. Assalomu alaykum onajonlarim, otajonlarim. Mana shu xonadonga kelgan aziz mehmonlar, qimmatli vaqtingizni ayamasdan albatta bugungi kechamizni qiroli Jamshidbekni tug'ilgan kunlariga tashrif buyurganingizdan albatta biz va qolursa oila a'zosi, musofir yurtlarda yurgan Jamshidbekni onajonimizni ilohim sizlarni ham xonadoningizda mana shunaqangi fayzli kunlar bo'lsin, yaxshi kunlar bo'lsin. Kelib sizlarni ham xizmatingizni qilish bizga ham nasib qilsin. Har doim yaxshi kun bo'lsin. Onajon Jamshidbekni baxtiga olib qo'ying. O'zi o'ylagandek farzand bo'lsin, siz o'ylagandek, bobosi o'ylagandek, onajoni o'ylagandek farzand bo'lib, O'zbekiston Respublikasiga o'z hissasini qo'shadigan chempion yigit bo'lsin. Bitta tabriklab qo'ying Jamshidbekni. Amin, amin. Allah bilgin, umrin uzoq bo'lsin, rizqing ko'p bo'lsin, otang ko'rmagan, otang bosmagan sizlar ham bosgan bo'lar. Ilohim jahonlarni tebratgin, dunyoni podsholar orqangdan yursin, baxtimizga doim sog' salomat bo'lsin. Hamma qadrdonlarim, qo'shnilar, yuragim yaqinlarim, hammalaringga rahmat. Ilohim shuni bergan Allohimga shukr. Ilohim umring ziyoda bo'lsin bolajonim. Baxtimizga doim sog' salomat bo'lsin. Bunaqa yoshlarni ko'pini ko'rdik. Onangga ham rahmat qizim sizga. Umring ziyoda bo'lsin. Topganingizga Alloh baraka bersin. Shu bitta o'g'ilni 10 tasin ta'tili kamolini ko'ring ilohim. Qayda bo'lsangiz ham Allohning panohida bo'ling. Doim hamisha Alloh yor xudodir. Hamisha yoningizda bo'lsin ilohim. Doim sog' salomat bo'ling. Shahbozjon rahmat o'g'lim. Hech qachon har xizmatda charchamang. Bundan ham ziyoda martabangiz ulug' bo'lsin. Doim boringizga shukr. Bobojon sizdan ham marhamat, Jamshidjon uchun tilaklar. Men bilaman juda ham yaxshi ko'rasiz Jamshidni. Tabriklab qo'yaman. Turmush o'rtog'i bo'lsa, qanday yaxshi ko'rasiz? Shukrona kuni bilan. Qazavar bilan men tabriklaganim. O'tgan safar biz tabriklaganimiz. Otasi aytgandek, otasi ko'rmagan tug'larda, umrlarda, rizqlarda bolasi ko'rsa,
farzandım bana Türk kere, Özbekistan çempiyonu, bir kere Osya çempiyonu, bir kere Jahon Kubogu sovrindori. Allah'ım bundan kelim Jahon chempionlari bo'lish nasib qilsin, doim otasini ruhlari shod bo'lsin, qo'llab-quvvatlab tursin. Yana bir bor tug'ilgan kuning qutlug' bo'lsin. Bola bunaqa yoshlarni ko'pini ko'rgin. Baxtingga oning sog' bo'lsin. Baxtingga biz sog' bo'laylik. Doim baxting, baxt kamolini ko'rib yurish nasib qilsin oningga ham bizga ham. Tam shukr bolalarni xotta qilinglar. Olajon marhamat. Sizlarda ko'rmas yig'ladim-a? Jamshda Tolyan günün kulluğu kusun oğlum. Mündeka yaşlardan yüz tasiga kirgen. Fakat kayıt geborsengem uzayında ornengi yok atmayın. Hop, bana televizyonlarga çıkayapsan mahalla hamamız kuru yapbiz. Onengem sani kamalini kursun. Azada kayıt abasını teçip ögürlükke. Ogen aldırmagin. Endi bitta vatan geçtiler, bitta çıralı morsa geçtiler geledigen bu günge. Bana şu boleyna kaynakayın deyin arkasında rahatını kurgen. Bastigi birsin yavrum. Поздравляю тебя с днем рождения. Ты хороший самый мальчик. Уважаемый, хороший. Я тебя люблю. Будь здоров. Расти большим. И чтобы у тебя все было хорошо. И чтобы все твои эти победы были впереди, впереди и впереди. Хорошо? Поздравляем, поздравляем. Аллахым, 100 yoshlarga kiring. Bunaqa yoshlardan ko'pini ko'ring. Ozoda bilan mana xolalarim baxtiga doimo sog' salomat bo'lib, umringiz uzoq bo'lib yursin. Zokirjon aka, marhamat. Siz gapingizni yo'qotib qo'ydingiz. Bizga hali kutilmagan hali biz yo'qmiz. Biz endi jahon chempioni bir marta va 3 marta, 4 marta bo'lsin. Buvisi bilan opoqsa baxtiga sog' bo'lsin, oysi sog' bo'lsin. Bayrog'imizni katta bu osmonga chiqaring degan darajada ko'tarib ketsin. Chempion bo'lsin zahmat. Hayotda ham katta yigit bo'lganingda turmushingda ham o'zingdan topgan baxting bo'lsin bola. Baxting bo'lsin. O'zingdan ko'paygin. O'zing bittasan 5 o'g'il 5 qiz bersin. Ilohim, aytaring. Barcha akalaringga o'xshagan xalqqa xizmatida O'zbekistonni bayrog'ini tutgan yigit bo'lgan. Chempion rostdan men sizga havasım kelyapti çünkü sabab qarayız qancha odam sizi qo'llab quvvatlab turibdi albatta bularni yuzini yerga qaratmasdan osmonlarga olib chiqib hozir Zokirjon aka aytgandek O'zbekistonimizning bayrog'ini faqat tepaga olib chiqing. Ana shu qo'llaringiz pastga tushmasin faqat tepaga ko'tarilsin. Просто песни и праздник поздравления. Эй, но дороже всех подарков для тебя, любимая, чтобы рядом был с тобою я. Поезли ханаганымызга, тут бараке ялыган күн. Поезли ханаганымызга, тут бараке ялыган күн. Келин дастыр ханымызга, бүгін оғлым тұғылген күн. Keling dasturxonimizga bugun Jamshid tug'ilgan kun. Hey tug'ilgan kun, tug'ilgan kun. Bugun Jamshid tug'ilgan kun. Hey tug'ilgan kun, tug'ilgan kun. Bugun o'g'lim tug'ilgan kun. Qadrdonlar yig'ilgan kun. Jigarjonlar yig'ilgan kun. Qadrdonlar yig'ilgan kun. Jigarjonlar yig'ilgan kun. Dünyanın en baxtlı insanı bugün oğlum tuğulgan kün. Dünyanın en baxtlı insanı bugün oğlum tuğulgan kün. Ey Cemşit bey can tuğulgan kün. Ey bugün Cemşit tuğulgan kün. Umringiz uzoq bo'lsin. Yana bir bor bugungi shukrona kunlaringiz muborak bo'lsin. Hech qachon kasal bo'lmang. Dunyo turguncha turing. Otajoningizni, onajoningizni albatta, buvijon, bobojonlaringizni hammalaringizni baxtlariga sog' bo'ling. Hozir aytgandek, otangizni albatta yetishmagan orzularga, niyatlarga albatta siz oshig'i bilan yetishing. Umringiz uzoq bo'lsin. Bugungi shukrona kunlaringiz yana bir bor muborak bo'lsin. Onajoningiz sizni juda ham yaxshi ko'radilar.
İlohim esalomat sizni bag'ringizga, oilasini bag'riga yetib kelsin. Har doim ishlariga albatta omad tilaymiz. Bugungi sizni shukrona kuningizga kelishimizga sababchi bo'lgan insonlar mana shu bobojon buvijonlaringiz va qolaversa musofirliklarda yurgan onajoningizning nomlaridan keldik. Uzr izo bo'lsin. Yana bir bor tug'ilgan kunlar bo'lsin.